Shayton sabrlini, muhtojligini hech kimga aytmaydigan kambag'alni yoqtirmaydi. U kambag'al Allohga isyon qilib, o'g'rilik qilishini xohlaydi. Shayton shukr qiluvchi boyni yoqtirmaydi. Shukr qilmagan boyning ko'zi molda bo'ladi. Ko'zi molda bo'lgach, moliga harom qo'shish oson. Shayton kibrlanmagan olimni yoqtirmaydi. Kibrlanmagan olim shaytonning gapiga kirmaydi. Ilmda adashmaydi. Shayton Allohdan boshqa hech nimadan qo'rqmaydiganlarni yoqtirmaydi. Odam qo'rqsa, shayton uni qo'rquvi bilan sharmanda qiladi. Shayton kamtar insonlarni yoqtirmaydi. Chunki odamni shuhratga undaydi. Shuhrat uchun har xil gunohlarni qildiradi. Shunda odamlar yaxshi ko'rishlari uchun o'rtaga chiqadi. Haqiqatni yashiradi. Haqiqatni masxara qiladigan bo'ladi. Shayton mehnatkashni yoqtirmaydi. Mehnat qilgan odam mehnatiga yarasha olishini biladi. Ammo shayton o'zining haqqi bo'lmaganga qo'l uzatishini istaydi. Xullas, bizni xoinlarimiz ham shaytonning gapiga kirganlar bo'ladi.